O'zbek tili xalqimiz uchun milliy o'zligimiz va mustaqil davlatchilik timsoli, bebaho ma'naviy boylik, buyuk qadriyatdir. Kimda kim o'zbek tilining bor latofatini, jozibasi va ta'sir kuchini, cheksiz imkoniyatlarini his qilmoqchi bo'lsa, munis onalarimizning allalarini, ming yillik dostonlarimizni, o'lmas maqomlarimizni eshitsin, baxshi va hofizlarimizning sehrli qo'shiqlariga quloq tutsin. Anim oylarim, tosh bitigim, o'rxun ena soylarim, faqat yuragimga ayon o'ronim, ona tilim, jonim O'zbekistonim. Bu jahon ishida bir jahon tilim, otajon tilimdir, onajon tilim. Olis-olislardan kelgan dardlarim, Mahmud Qoshg'ariydan meros xatlarim. Olam aro mening shajaram, ko'rkim, ildizim, devoni lug'oti